Namazdan oldingi niyatni tilda aytish bid'atu, lekin bid'atu hasana deyiladi. Qilish joiz, qalbdagi niyatni tilda tasdiqlash. Imom G'azoliy shuni aytganlar, qilsa joiz bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Qalb qotishini oldini olish, yetimlarning boshini silash, qiynalganlarning holidan xabar olish bilan qilinadi. Keyin ko'proq Allohni zikr qilish ham shu bilan yonma-yon olib borish kerak. Namozdagi zam suralarida har bittasida boshlanishda bismillahni aytish masalasi ixtilofli masala. Aytsa ham joiz, aytmasa ham joiz. Hanafilarda ikkala masala ham bor. Va alaykum assalom rahmatulloh. Inshaalloh yangi ko'rsatuv jonli bo'ldi. Endi ular YouTube'ga qo'yishsa, inshaalloh biz ham uni ulashamiz. Rahmat, tashakkur. At-taqvo profili ko'proq bo'xton tuhmat narsalarni tarqatyapti. Ularni qilayotgan ishi o'z onasi bilan zino qilganlikdan og'ir ekanligini ta'kidlatsak ham qaytishmayapti. Alloh insof bersin ularga. Plastikdagi pullarni bankomat orqali yechib olishlik joiz. Bankomat juda oz miqdorda olib qolgan puli foiz ribodan hisoblanmaydi, u bankomat xizmati hisoblanadi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Qizil kiyim kiysa bo'ladi. Kiyim kiyish masalasi boshqa dinning nishonlari bo'lmasa joiz, avratni bekitsa erkaklarga ipak kiyim bo'lmasa bo'ldi, kiyilsa bo'laveradi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Sevgi ikki turli bo'ladi: haqiqiy sevgi, majoziy sevgi. Haqiqiy sevgidan voz kechib bo'lmaydi. Bu Allohga bo'lgan muhabbat, rasuliga bo'lgan muhabbat, mu'minlarga bo'lgan muhabbat. Qolganlari hammasi majoziy. Agar masjidda imom tayinlangan bo'lsa va imom jamoat bilan namozni o'qigan bo'lsa, kech qolgan odam alohida o'qigani afzal hisoblanadi. Namoz vaqtida xayolning buzilishligi iymonning borligiga dalolat, chunki iymoni bor odamga shayton vasvas qiladi. Faqat o'sha buzilgan fikrga ergashmasdan namozda ekanligingizda Allohni zikriga qaytishingiz kerak. Shariat qonun qoidalar, tariqat o'sha qonun qoidalarga amal qilish deyiladi. Bular bir-biridan ajratilmaydi. Shariatsiz tariqat, tariqatsiz shariat bo'lmaydi. Ikkalasi bitta yo'l, ya'ni. Va alaykum assalom rahmatulloh. Farzand otasining pulini so'ramasdan ishlatishligi joiz emas. Garchi savob ishga bo'lsa ham, lekin ota farzandining pulini so'ramasdan ishlatsa bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Teplitsa masalasida ulamolar nisfi ushurni taklif qilishyapti. Ya'ni 20 dan 1 beradi. Hosilni olgan kuni 20 dan 1ini faqirlarga bersa. Va alaykum assalom rahmatulloh. Albatta eshitib yodlasa yaxshi, afzal bo'ladi. Faqat keyin yodlagan Qur'on qiroatlarini birorta qoriga o'qib berib o'tkazib olishligi afzal, yaxshi amal hisoblanadi. Aslida ikkinchi ayol olishlikda birinchi ayoldan ruxsat so'rash degan shart yo'q, lekin ikkinchi ayolga uylanish uchun ayolimdan ruxsat so'raymanmi degan odam uylanmasin, chunki uni qo'lidan kelmaydi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Namozda ahli tartib deb namoz unga farz bo'lgan kundan boshlab 6 vaqt namozni ketma-ket qazo qilmagan odamga aytiladi. Bu odamlarga vaqtning tartibi ham farz hisoblanadi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Jamshid ismi Shohnoma asarida kelgan katta podshohlardan bo'lgan ilk qurollarni ya'ni kashf qilgan odam sifatida zikr qilinadi tarix. Namoz o'qiladigan joyning torligi namoz o'qishga xalaqat qilmaydigan darajada bo'lsa zarari yo'q. Nomahram erkak bilan nomahram ayol o'rtasida do'stlik bo'lishi mumkin emas. Bo'lsa nikoh bilan er xotin bo'ladi, bo'lmasa mutlaqo begona bo'ladi. Assalomu alaykum rahmatulloh. Albatta toqati ko'tarsa joiz, lekin afzal emas. Afzal oz bo'lsa ham davomiy charchamaydigan holda o'qishlik miqdori hisoblanadi. Savol berishga uyaladigan amalingizni amal qilishga undan ham ko'proq uyalishingiz kerak. Bunday ishlar yaxshi emas, sog'liqqa ham, o'zingizga ham, taqvoyingizga ham. Albatta, sog'liq uchun massaj olish joiz, mumkin, faqat nomahram erkak ayolni, ayol erkakni massaj qilishi mutlaqo joiz emas, harom, taqiqlangan.
İslam şəriətində Allahın nomundan başqa nərsə bilan qasam iç joiz emas. Qur'onni ushlab qasam ichish, dasturxonda o'tiribman deb qasam ichish, qiblaga qarab turibman deb qasam ichishlar barchasi bid'at qasamlar. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Odatda bizning o'lkalarda odamlarning yoshi milodiy sana bilan hisoblanadi. O'shaning uchun vafot etgan odam 30 dan yoki 60 dan o'tgan bo'lsa, 1 yil, 2 yil qo'shib hisoblab hijriy sana bilan albatta bo'ladi, lekin faqat yod olganingiz, o'zingiz yod olgan suralarni ham ustozingizdan o'tkazib olsangiz yaxshi bo'ladi. Bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Albatta bo'ladi. Alijon qorini Qur'on ahliga tuhfa kanalidan Qur'on o'rgansa bo'ladi. Shunda ham ustozlardan o'tkazib olishlik afzal hisoblanadi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Tahorati bo'la turib tahoratim ketdimikin deb o'ylasa tahorati bor bo'ladi. Tahorati bo'lmay turib, tahorat qilganmidim desa tahorati yo'q bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Qazo namozlarini tahajjud paytiga turib o'qisa, inshaalloh ham tahajjudni, ham qazolarni savobi ajriga ega bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Namozdan keyin jamoat bilan zikr qilishlik joiz. Payg'ambar alayhi salatu vasallam namozdan keyin jamoatga ba'zi ta'limlarni berardilar, ta'lim yuzasidan. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Samolyotda tikka turib o'qishlik uchun imkon qidiradi, topolmasa o'tirgan joyda o'qiyveradi. Lekin mashinada farz namozlarini o'tirgan holda o'qimaydi, tushib o'qiydi. Nafillarni o'tirib o'qisa bo'ladi. Qon tahoratini sindirishi to'g'risida mujtahidlar o'rtasida ixtilof bor. Bizning Hanafiylarda qon chiqishligi va oqishligi tahoratni sindiradi. Bunga dalillar mavjud. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Shom namozining vaqti quyosh botgandan to xufton namozi kirgunga qadar. Musulmon ummatining ichidan o'tgan fikrlarga Alloh taolo azoblamasligini payg'ambar alayhi salom bashorat berganlar, faqat sharti uni gapirmaslik kerak va unga ko'ra amal qilmaslik kerak. Va alaykum assalom rahmatulloh. Vitr namozida qunut duosini yodlamagan inson boshqa duoni o'qib turishi mumkin, lekin dangasalik qilib cho'zmaslik kerak. Bir kun o'tirib bir soat urinsa qunutni yodlab oladi. Omma musulmonlar uchun boshqa din vakillarining kitoblarini o'qishlik joiz emas. Lekin mutaxassislar islom diniga bo'lgan xurujlarni oldini olish uchun ularning kitoblarini o'rganib, ularga raddiya bersa bo'ladi. Inshaalloh taolo. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ovqatga vino qo'shib pishirsa bo'lmaydi. Vino najas hisoblanadi. Najas bo'lganda ham g'aliza najas hisoblanadi. Vino tushgan idishni qatron qilmasa ishlatib bo'lmaydi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ayol kishi 3 kun safarda bo'lsa, qaytib kelgandan keyin uni qaytadan nikoh o'qilmaydi. Taloq qilinsagina qaytadan nikoh o'qiladi, u ham 2 martagacha. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Islom dinida mo'ylov mo'ylov deyilgan. Namozda ishora sababi Hanafi mazhabida ham sunnat ekanligi e'tirof qilingan. Abu Hanifa rahimahulloh ishora sababi qilardilar deb Imom Muhammad ya'ni rahimahulloh Abu Hanifaning shogirdlari aytgan. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Dengiz hayvonlaridan faqat baliq turigina bizning Hanafiy mazhabida halol. Qolganlari halol emas. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning shayton bilan bo'lgan suhbatlari haqidagi rivoyatlar ishonchli rivoyatlar emas. Rostmas. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Hojatxonaga bosh yalang kirishlik makruh. Imkon bo'lsa bosh kiyim bilan kirsa afzal bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Jahongir qori Ne'matov birodarimizning tajvid darslaridan internetda o'rgansa bo'ladi. Yana qaytaramiz, o'rgangandan keyin baribir ustozdan o'tkazib olish afzal. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Tezda uylanish bilan saqlanish kerak. Menga taloq o'yin emas va men it emasman. Shayx hazratlarini yaxshi tanimas ekansiz,
va sizni eringizga Alloh taolo sabr bersin agar bo'lsa. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Musurmon ismi to'g'ri emas. Uni musulmon ismiga o'zgartirsangiz albatta afzal bo'ladi. Islom iqtisodiyotida auksion mavjud. Kim ochdi savdosi payg'ambar alayhi salatu vasallam davrlarida bo'lgan. Buni ijozati bor. Jamshid ismining shar'iy ma'noda, ya'ni qabih ma'nosi yo'q, lekin o'zgartirish masalasi har kimning shaxsiy huquqi. Maxfiy namozlarda namoz o'qiyotgan kishi o'z qiroatini o'zi eshitadigan darajada bo'lishligi jumhurning qo'ygan sharti hisoblanadi. Ukol qilish mobaynida ishlatiladigan toza spirt kiyimni najas qilmaydi. Chunki spirt najas emas. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Islom shariatida tug'ilgan kunni nishonlash degan marosim yo'q. Insonga qo'yilgan ism uning taqdirini o'zgartirmaydi, lekin go'zal, chiroyli ism qo'yilsa afzal va savob ish hisoblanadi. Go'zal ismli insonlar ko'p joylarda ma'qul ko'riladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Nike sport firmasining kiyimlarini kiyishni zarari yo'q. Kiyim kiyishda boshqa dinning shiorlari bor kiyimlarni kiyish joiz emas. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Hazrat Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning kitoblarini o'qishni tavsiya qilaman. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Hikmatulloh domla Xorazmda, xosatan Urganchda islom dinining yoyilishida juda katta xizmat ko'rsatgan ahli ilmlardan hisoblanadilar. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Abdulloh domla ahli ilm kishilardan hisoblanadi. Ammo Abdulloh Zufar nomidagi bola xavorij toifalarining da'vatchisi hisoblanadi. Uni eshitmaslik kerak. Qimorning har qanday turi islomda harom qilingan va bu narsalarni Alloh roziligi uchun tashladim deb va gapida turish kerak. Shunda Alloh taolo unga ajr mukofot ham beradi. Zakot beruvchi qarzi bor odamga zakotni berishda ixtiyorli. Zakotni berib bo'lgandan keyin qarzini so'rashga haqqi bor. Va alaykum assalom rahmatulloh. Guvohnomasiz mahallada mashina haydasa bo'lsa kerak, lekin GAI xodimi ushlab olsa, uni mashinasini shtrafnoyga tiqib qo'yishi ham mumkin. Va alaykum assalom rahmatulloh. 2 kishidan ortiq bo'lgan jamoat deyiladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Tahoratsiz zikr qilsa bo'ladi. Namoz o'qiyotgan odamning oldidan yosh bola kesib o'tsa, namoz buzilmaydi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Yomon ishlarni qilayotgan paytingizda Alloh taolo uni ko'rib turganligini, albatta hisobi borligini esdan chiqarmang. Shunda inshaalloh yomon ishlardan tiyilasiz. To'g'ri, sigaret tahoratni buzmaydi, lekin insonni tabiatini buzadi. Sigaret harom. Shaytonni jilovlay olmaysiz. Undan Allohning panohini so'rab qochish kerak. Har xil montaj va tuhmat ishlarini tarqatib yurgan profillar bor. Men o'sha profillar haqida gapirdim. Agar bu At-Taqvo profili unda ish qilmayotgan bo'lsa, meni gapim bular haqida emas. Islomda ilmiy va madaniy bahslar joiz, hatto ba'zan vojib ham bo'ladi. Faqat uning mutaxassisligi bor insonlar tomonidan amalga oshirilishi kerak. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي